Qozog'iston 2-marta karantin joriy qilgan dunyodagi birinchi davlat bo'ldi. Yakshanbadan jamoat transporti harakati cheklandi, odamlarga 3 kishidan ortiq yurish taqiqlandi. Shu yil 11-mayda karantin cheklovlarini olib tashlagan Qozog'istonga ochilish qimmatga tushdi. 2 oydan kamroq vaqt mobaynida koronavirusga chalinganlar soni 5 barobarga oshib ketdi. Aksar aholi ijtimoiy masofa saqlash va niqob taqish haqidagi tavsiyalarga rioya qilmagani aytiladi. Gallup International markazi iyun oyida o'tkazgan omma so'rovi natijalariga ko'ra qozog'istonliklarning 61% koronavirus xavfi bo'rttirilgan deb ishonadi. Ammo prezident Qosim Jo'mart To'qayev uchun bo'rttirish boshqa narsada. U Qozog'iston koronavirusga qarshi kurashni boy berayotgani haqidagi iddaolarni rad etgan. Rasmiylar qattiq karantin tartibi uzaytirilishi ehtimolini istisno qilmayapti. Karantin choralari yumshatilishi ortidan koronavirus hollari ortib borayotgan O'zbekistonda virusga chalinganlar soni 10 mingdan oshdi. Dushanba kuni Sog'liqni saqlash vazirligi Telegram kanaliga jonlantirish bo'limidan videolavha joyladi. Virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasida olingan videolavhada koronavirus infeksiyasi o'ta og'ir kechayotgani aytilgan bemorga sun'iy nafas berilayotgani aks etgan. Vazirlik karantin talablariga rioya qilmasangiz, siz ham shunday ahvolga tushishingiz mumkin demoqda. Bunga qadar aholini vahimaga berilmaslikka chaqirib kelayotgandi. Ushbu tasvirlar olingan virusologiya instituti direktori Erkin Musaboyev hukumat maxsus komissiyasi karantin tadbirlari borasida o'zi va boshqa olimlar bilan maslahatlashmaganini aytgan. Uning gazeta UZ nashriga aytishicha, pandemiya bois boshqa bemorlar muolajasiz qolib ketmoqda. O'zbekistonning bosh infeksionisti so'zlariga ko'ra, pandemiyaning bilvosita qurbonlari soni 10 barobar ko'p bo'lishi mumkin, ammo bu borada rasmiy raqam yo'q. 5-iyuldan kasallik simptomsiz kechayotgan bemorlarning uy sharoitida davolanishlariga ruxsat etilgan.